assalomu alaykum aziz yurtdoshlar bugun ham sizlar bilan o'tgan dasturimizdagi olovda sinalgan iymon mavzusidagi suhbatimizni davom ettirish niyatidamiz o'tgan ko'rsatuvimizda sizga aytib berganlarim haqida davom ettirishni istayman oldingi suhbatimizda men o'z hayotimdan xasta bo'lib bir necha yillar davolanishda bo'lganimda mening hayotimda xudoning qilgan ajoyib ishlari haqida xudoning menga gapirgani menga bergan kuchi o'sha qora kunlardan xudo menga bergan tinchlik va xotirjamlik bilan qanday o'tganim haqida aytib bergandim bularni hikoya qilish meni zeriktirmaydi chunki egamiz xudoning hayotimda qilgan ishlari juda ko'p va ajoyibdir meni ko'rgani kelgan birodarim menga botir xastaliklar ichida iymoningga zarar yetdimi iymoning shikastlandimi deb so'radi o'sha damda menda tana haroratim juda yuqori edi boshim qattiq og'rirdi uyda yolg'iz yotardim birodarimga shunday javob berdim imonimga ruhimga ruchum zarar yetmadi iymonim ham ruhim ham hech shikastlanmadi aksincha bu sinovlar imonda va ruhda meni yanada mustahkam qildi ammo badanda azob chekyapman qattiq og'riq tortyapman deb javob berdim bunday savol berilishini hech kutmagandim va javob berishga tayyor ham emasdim shunday bo'lsa-da, yuragimdagi og'zimdan javob bo'lib chiqdi qadrli birodarlar bu haqiqatan ham shunday tanda azob chekayotganimda iymonim va ruhim kun sayin mustahkamlanardi chunki xastalik yoshmi qarimi barchaga kela olishini bilaman isoning bu dunyoda g'am qayg'u chekasizlar lekin dadil bo'ling men dunyoni yengdim degan so'zlari xotiramda edi menda xotirjam bo'lishingiz uchun aytayapman degan joyiga diqqat qildingizmi iso bu orqali menda xotirjam bo'lishingiz uchun dunyoda g'am g'ussa chekasizlar Mart bo'ling men dunyoni yengdim deydi agar inson oldinda qiyinchiliklar bo'lajagi haqida ogohlantirilgan bo'lsa ichida xotirjamlik bilan uni qabul qiladi keladigan og'ir kunlarga ma'lum darajada tayyor turadi agar hech qanday ogohlantirishsiz qiyinchiliklar tasodifan boshingizga tushsa qiyin ahvolda qolasiz ba'zi odamlar ana shuning uchun xudoga nolish qiladilar hatto nima uchun bunday narsalar mening hayotimga keldi deb jahl ham qiladilar va uzoq yillar xudodan xafa bo'lib yashaydilar boshqalari esa atrofidagi insonlarni qo'shnisini qarindoshini ota onasini erini xotinini o'g'lini qizini biror kishini o'sha narsaning sababchisi qilib ko'radilar ammo bunday qilish noto'g'ri egamiz xudo og'ir kunlar kelishini oldindan aytdi va xotirjam bo'ling dedi shuning uchun dono bo'lishimiz lozim g'am chekishimiz kerak bo'lganda unga oldindan tayyor bo'lsak oson o'tkazib yuboramiz Yotoqda to'shakka mixlanib yotganimda xudoning yaqinligini mehribonligini his etdim uni ruhi men bilan edi xonamda yolg'iz yotib yonimda kimdir borligini bir necha marta his qildim boshim shunchalar og'rirdiki hech bir dori yordam bermasdi inson chidashi qiyin bo'lgan bu dardni dori darmonlar bilan emas faqat ichki xotirjamlik tinchlik iymon bilan ortda qoldirish mumkin edi <laughs> ahvolim og'irlashgan sari xudoning huzurini u menga qanchalik yaqin ekanini yolg'iz emasligimni shundaygina yonimda ekanini ruhim va tanam bilan his qilardim ana shu yaqinlikni his qilish rabbim men bilan ekanini bilish dardimni yengil qilardi inson tili bilan ifoda qilib bo'lmaydigan rabbimning yuqoridan bergan tinchligi va xotirjamligi meni qoplagan edi bu qanday ajoyib bu xuddi yelkangizda og'ir yukni ko'tarib borayotganingizda kimdir yukingizni yelkangizdan olganida o'zingizni qanchalar yengil his qilganingizga o'xshaydi g'am qayg'u ichida iso masihning yaqinligi sizga og'riqlaringizni tortishga yordam berayotgani yukingizni yengil qilayotgani yoningizdaligini his qildirayotgani katta bir mo'jiza buning oxiri doimo g'alaba bilan tugaydi xudoga shukrlar bo'lsinki o'zi meni o'sha qora kunlardan olib chiqdi ko'pincha savol paydo bo'lardi nima uchun bunday bo'lyapti bular orqali xudo menga nimalarni o'rgatishni istaydi shunda xudo menga quyidagi oyatlarni ochib berdi yuxanno bayon etgan xushxabarning o'n ikkinchi bobi yigirma oyati sizlarga rostini aytay agar bug'doyning doni yerga tushib o'lmasa u bir donligicha qoladi agarda o'lsa ko'p hosil beradi haqiqatdan ham bug'doyning doni yerga tushgan vaqti ekilgan vaqti o'ladi u o'z shaklini oldingi holini yo'qotadi don o'lishi bilan undan nihol o'sib chiqib bug'doy yer yuziga o'simlik bo'lib chiqadi tuproqdagi don esa yo'q bo'lib ketadi yer ostidan uni hech kim topa olmaydi. ammo u o'sib yetilgan vaqti boshoq chiqaradi va yuzlab minglab bug'doy donlarini keltiradi hosil bo'lishi uchun o'sha urug' yerga tushib o'lishi lozim agar o'lmasa unib chiqmaydi bularni aytish bilan iso avvalo o'zini nazarda tutgandi ya'ni hochdagi o'limi va 3 kuni tirilishi agar iso hochda o'lmaganda insoniyatga qutulish yo'li ochilmas edi agar iso hochda o'lmagan muqaddas qonni gunohlarimiz kechirilishi uchun to'kmagan bo'lsa insoniyatga qutulish imkonsiz edi xuddi bug'doy doni yerga tushib o'lishi kabi iso ham xochda o'ldi o'z o'limi orqali u ko'p hosil berdi bugun siz va biz butun dunyodagi minglab insonlar iso masih nomi orqali qutqarilganlar ularning gunohlari o'tilgan bug'doy doni haqidagi oyat, oyat sizning va mening hayotimda g'am qayg'u chekayotganimizda nimani o'rgatadi mening turmushimda o'sha oyatlar orqali xudo shunday haqiqatlarni ochdi botir hayotingda seniki bo'lgan hamma narsa o'lishi lozim qachon o'zing uchun o'lib hochingni olib menga ergashganingda mo'l hosil keltirasan deydi o'sha o'qigan oyatimizning davomida juda ajoyib haqiqatlar aytiladi 24 to'rtinchi oyatning davomini o'qiylik marhamat yigirma beshinchi oyat kim o'z jonini sevsa uni yo'qotadi kim bu dunyoda o'z jonini ayamasa uni abadiy hayot uchun saqlab qoladi agar kim menga xizmat qilsa mening izimdan yursin men qayerda bo'lsam xizmatchim ham u yerda bo'ladi bu isoning aytgan so'zlari agar inson men, men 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 deb o'z kuchi bilan biron nimalar qilishni istasa bu xudoning xohishi emas inson o'zidan kechishi o'z istaklari uchun o'lishi kerak shu holdagina inson orqali xudoning kuchi namoyon bo'ladi qiladigan barcha ishlarimiz xizmatimiz xudo tomonidan yo'naltirilmog'i lozim shu sabab inson azob uqubat chekkanida o'zi uchun o'ladi insoniy manmanligi bilan aql zakovati va kuch quvvati bilan xudo uchun hech ish qila olmasligini tanda azob chekayotganda butun ongi va ruhi bilan anglab yetadi agar hayotingizda men aytayotgan g'am qayg'ularni ko'rmagan bo'lsangiz unda siz bu gaplarning ma'nosini ham anglay olmaysiz og'ir ahvolda to'shakda yotganimda dori darmonlarning ta'siri meni holdan toydirgan kuchli bosh og'rig'i yuqori harorat meni tark etmasdi hech narsa menga yordam qilmasdi buning ustiga bu davolanishni yillik kuchli dorilarni qabul qilishni bir yil davom ettirishim kerak edi dorilarimni har kuni ichib xudoning tinchligi va xotirjamligida yotishdan boshqa ilojim yo'q edi o'sha damlarda o'z uz o'zim bilan gaplashib xudoga savol berardim xudoyim inson umri qanchalik qisqa inson qay darajada xudoga bog'liq og'riqlarini dardlarini ozgina bo'lsa-da, yengil qila olmaydi xasta ekan qo'lidan keladigan hech narsa yo'q faqat xudodan shifo kutishdan boshqa yo'li ham yo'q shunda inson xudoga qanchalik muhtoj ekanini bor umidi faqat unda ekanini ongi bilan yuragi bilan butun ichki borlig'i bilan anglaydi inson xudosiz hech narsa qila olmaydi. men bu men ham shu vaqtda o'z holimni bilardim ustiga ustak qabul qilayotgan dorilarim ta'sirida tanamda mushaklarim qattiq tortilib berganidan o'ng tomonim yuzim ko'zim qulog'im og'zi burnim qotib qolgandek bo'lib yarim tomonim shol bo'lib qoldi 6 oy davomida azoblandim og'riqlar kundan kunga ortar husnimni esa ko'rib bo'lmasdi ko'zlarim bilan birovga qaray olmasdim o'ng tomon ko'zim yumilmay qoldi o'ng tomonim butunlay ishlamay qoldi birovni ko'radigan va bir og'iz gaplashadigan holim yo'q edi yotgan joyimda yaratgan xudoyimga ibodat qilardim qudratli xudoyim haqiqatdan bor umidim sendan menga shifo berishingga rahim qilishingga marhamatingga muhtoj bo'lib yotibman shunday yaxshi yurtda yashayman agar pul bilan tibbiyotda bor bo'lgan imkoniyatlar bilan dori darmonlar bilan biron nima qilinadigan bo'lsa qurbim yetadi ammo ularning menga foydasi yo'q faqat sening shifolashingga muhtojman agar sen meni oyoqqa turg'izmasang boshqa yo'li yo'q ahvolim juda og'ir menga rahm qilgin deb xudoga iltijo qilishdan boshqa ilojim qolmadi mana xudovandimizning qudrati va marhamati bilan uning rahim shavqati bilan yana sizlar bilan ko'rishib turibman sizlar bilan suhbat qilmoqdaman rabbimiz iso masihning hayotimda namoyon bo'lgan qudrati haqida sizlarga shaxsan guvohlik bermoqdaman bilasizmi nima xudo mening qonimni 100% tozaladi qonimdagi kasallik viruslarini batamom yo'q qildi yuzimda va Vatanamda bo'lgan falajlik muammosi ham yo'q bo'ldi bugun kasalliklardan tamoman qutilganman. barcha xastaliklarimga iso masih nomi bilan shifo olib soppa sog' sizning oldingizda turib bu sevinchli xabarni sizlarga yetkazmoqdaman bir yil davomida ko'rgan qiyinchiliklarim orqali xudo mening yuragimni yana yana va yana yumshatdi hayotimda xudosiz hech narsa bo'lmasligini butun qalbim bilan tushunib yetdim xudo menga hozir xastalik to'shagida yotganlarga tanda azob uqubat chekayotganlarga rahim qiladigan ularning holini tushunadigan boshqaning dardini o'zi kabi his qila oladigan ham dard bo'la oladigan yurak berdi xudoyimga cheksiz shukronalar va minnatdorchiliklar bo'lsin xudovand uni chin qalbdan izlaganlarga o'zini ochib beradigan xudodir iso bergan va'dalarida turadi u bizning yonimizda xasta bo'lib yotganimda shunday ibodat qilardim qanday sabab bo'lmasin bu kasallikni bergan ekansan va bu orqali biron bir ish qilishimni xohlayotgan bo'lsang men bu vaziyatdan senga loyiq bo'lib chiqayin hammasidan o'ta olishimga nafaqat o'tishga balki g'alaba bilan o'tishga yordam ber deb ibodat qilardim xudo haqiqatdan ham menga o'z kuchini ato etdi meni o'sha kunlardan g'alaba bilan olib chiqdi bugun sizning oldingizda turib katta quvonch bilan guvohlik beryapman bu fursatdan foydalanib yana bitta quvonchli narsa haqida aytmoqchiman men uchun ibodat qilgan birodarlarim sizga minnatdorlik gimni izhor qilaman menga maktub yo'llab dalda berganingiz shifo olishim uchun kecha kunduz tinmay rabbimizga iltijo qilganingiz uchun cheksiz minnatdorman sizga shuni aytmoqchimanki duoyu iltijolaringiz qabul bo'ldi duolaringiz orqali xudo meni shifoladi yana sizlar bilan ko'rishish teledasturlarimiz orqali xizmat qilish imkonini berdi sizga ko'p rahmatlar aytaman rabbimiz har biringizni o'z marhamati bilan boyitsin bugungi ko'rsatuvimizda yana bitta hayron qoldiradigan narsaga to'xtalib o'tishni istayman ayub payg'ambar haqida barchangiz bilasizlar bilmaydigan bo'lsangiz ayub xudoning payg'ambarlaridan biri ekanini eshitgansiz ayub payg'ambarning hayoti haqida alohida dastur tayyorlashni istayman kelajakda ko'rsatuvimizda albatta ayub payg'ambar haqida suhbat qilamiz hozircha qisqacha ayub payg'ambarning hayotida bo'lgan voqeaga to'xtalmoqchiman ayub payg'ambar solih xudovanddan qo'rqadigan inson bo'lishiga qaramasdan hayotida shunday qattiq azob uqubat chekadi farzandlaridan ayriladi butun mol mulkidan davlatidan hamma narsasidan mahrum bo'ladi uning ustiga mohov kasaliga chalinib butun badani chiriy boshlaydi ayubning holidan ko'pchilik vasvasaga tushib xudoga ishongan odamning hayotida nima uchun bunday baxtsizliklar ro'y berdi ishongan xudosi uni himoya qilmaydimi derdilar hech ning boshiga tushmagan falokatlar xudo joy ayubning boshiga tushgani barchani hayratga soldi o'nta farzandining o'limini ko'rgan butun mol mulkidan ayrilgan o'ta og'ir ahvolda qolgan ayub payg'ambarga oxirida xotini ham qarshi chiqadi ayubning hayotini ifoda qiladigan qirq ikki bobdan iborat bo'lgan ayub payg'ambar nomli kitob bor unda ayubning boshdan kechirganlari uning ichki tuyg'ulari batafsil bayon etiladi 42 bobning 5 va 6 oyatlarida juda hayratlanarli narsalar yozilgan ayub shunday deydi sen haqingda birovlardan eshitgandim ammo endi ko'zlarim bilan seni ko'rib turibman shuning uchun endi aytganlarimni qaytib olaman boshimga tuproq tuproqu kul sochib tavba qildim qarang ayub boy badavlatligi bilan xudodan qo'rqib yashaydigan solih insonligi bilan barchaga tanilgan odam edi o'z kitobida ayub butun 42 bob davomida g'am g'ussaga botgandagi ichki kechinmalarini dardlarini aytib eng oxirgi bobida nima deydi men oldin sen haqingda faqat quloqim bilan eshitgan edim endi esa ko'zlarim bilan ko'rdim qadrli birodarlar xudoni o'z ko'zlarimiz bilan ko'ra olishimiz uchun u bizning hayotimizda qiyinchiliklar bo'lishiga yo'l qo'yadi ha bu haqiqatan shunday ayubning kitobini o'qigan vaqtingiz o'zingiz bunga amin bo'lasiz qirq ikki bob bo'yicha hikoya qilingan narsalardan bilamizki ayub butun umri davomida xudo haqida faqat eshitgan bizlar ham xuddi shundaymiz xudo haqida eshitish bor uni o'z ko'zlaringiz bilan ko'rish bor xudoni o'z ko'zlari bilan ko'rish uchun ayub o'sha azoblarni tortishi kerak edi men xudoyimga shukr qilaman ko'rgan azoblarim ayubnikiga nisbatan o'ndan biriga ham arzimaydi ammo ba'zi narsalarni ko'rish uchun xudoning xudo ekanini o'zimning esa unga muhtoj bir ojiz banda ekanimni bilishim va ko'rishim uchun hayotimda xudo shunday narsalarning bo'lishiga yo'l qo'yadi balki sizning turmushingizda qiyinchiliklarning ham bo'lishiga bir sabab bordir bular mening boshimga kim orqali keldi kim aybdor turmush o'rtog'immi qo'shnimmi ota onammi yoki boshqa bir insonmi deb sababchini qidirmang xudodanmi shaytondanmi deb ham o'ylamang uning o'rniga egamiz xudoyim bu narsalarni boshimga nima uchun kelganining bir sababi bordir sen bular orqali meni nimaga o'rgatishni istaysan bilingki u albatta sizga ochib beradi sinovlardan o'tish uchun xudodan kuch so'rang u sizga kuch va sabr bersin qiyinchiliklardan ikki xil o'tish mumkin birinchisida olov ichidan o'tasiz ammo hamma narsangiz kuyib ketadi ikkinchisida hech narsangiz yonmasdan g'alaba bilan olovdan o'tasiz siz o'z hayotingizdagi qiyinchiliklar ichidan qanday o'tishni istardingiz zarar ko'rmasdan g'alaba bilan o'tishnimi yoki olov ichidan yonib chiqqandek mag'lub bo'lishnimi bu qaror sizning qo'lingizda o'zingiz tanlaysiz ko'pchilik muammolar ichidan chiqarkan boshiga undan ham katta muammolarni orttirib oladi oqibatda esa barchani aybdor hisoblab gina alam bilan yashaydilar barcha insonlardan nafrat qiladilar shu bilan birga qiyinchiliklardan g'alaba bilan xudoning tinchligi sevgisi bilan kuchiga to'lib chiqadigan odamlar ham bor sinov va vasvasalar bizning hayotimizda bo'ladi sinovlar bizning iymonimizni tozalaydi iso masihning o'zi ham xudo tomonidan cho'lga yetaklandi 40 kecha qirq 40 kun duz davomida och qolib qattiq chanqaganida shayton uni sinab vasvasaga soldi iso esa hech gunoh qilmay shaytonni yengib ruhan quvvatlanib g'alaba bilan sinovdan chiqdi siz ham hayotingizdagi sinovlardan g'alaba bilan chiqishingiz uchun iso masihdan kuch so'rang shifo so'rang u albatta shifolaydi balki u sizga shifokor orqali shifo berar balki qudrati orqali shifolar mo'jiza qilar dori darmonsiz shifo berar u shifolashga qudratli xudodir iso masih barcha xastaliklaringizga shifo beradi iso masihda barcha muammolaringizning yechimi ham chiqish yo'li ham bor iso masih haqida eshitib ha u shifo berarmish qararmish deb eshitibgina bu dunyodagi ruhiy hayotingizni o'tkazishni istaysizmi yoki uni o'z ko'zlaringiz bilan ko'rib uning kuchiga to'lib uning haqiqatdan ham qudrati kuchli buyuk rab ekaniga ishonib u haqida boshqalarga guvohlik berib isoning buyukligini o'z hayotingizda ko'rib yashashni istaysizmi aziz birodarim bu sizning qo'lingizda hech qachon qiyinchiliklardan yuz o'girmang qiyinchiliklarni inkor qila olmaysiz. inson istasa istamasa ham sinov va vasvasalar turli ko'rinishda uning hayotiga keladi ammo buni doimo iso masihning kuchi bilan yengishga harakat qiling agar xastalikda azob chekayotgan bo'lsangiz uzoq yillar darddan xalos bo'lolmayotgan bo'lsangiz u holda itoatkorlik bilan o'zingizni past tutib xudoning huzuriga keling undan marhamat va rahim so'rang unga iltijo qilgan har bir insondan iso masih marhamatini ayamaydi ko'pchilik muammolar ichidan chiqarkan boshiga undan ham katta muammolarni orttirib oladi oqibatda esa barchani aybdor hisoblab gina alam bilan yashaydilar barcha insonlardan nafrat qiladilar o'zingizni past tutib xudoning huzuriga keling undan marhamat va rahim so'rang unga iltijo qilgan har bir insondan iso masih marhamatini ayamaydi hozir xastalarga shifo uchun boshqa muammolar ichida azob uqubatlarda yurgan ibodatlariga javob olmay qiynalib yurgan birodarlarim uchun duo qilishni istayman agar iso masihga iymon keltirmagan bo'lsangiz unda hozirning o'zida unga qalbingizdan joy bering abadiy hayotga ega bo'lasiz keling men hozir sizlar uchun qisqa ibodat qilaman va shu orqali bugungi ko'rsatuvimiz yakun topadi osmondagi otam rabbim iso masih nomi bilan senga minnatdorchilik bildiraman hozir meni tinglayotganlar uchun ibodat qilaman xastaligimda menga qanday rahim va marhamat qilgan bo'lsang qanday shifolab turg'izgan bo'lsang hozir xastalikdan jafo chekayotgan insonlarga ham shunday marhamatingni ko'rsatib hozirning o'zida shifo berishingni so'rab qolaman qanday og'ir ahvolda bo'lsalar ham sen shifo bera olasan umidsiz chorasiz bo'lganlarga o'zing yangi umid baxsh etgin kimdir faqat dori darmonlar bilangina yashayotgandir undaylarni g'alabali yurish bilan olib chiqqin senga iltijo qilaman buzilib borayotgan oilalar uchun muhtojlikda yashayotganlar uchun bir birini kechira olmay yashayotganlar uchun ibodat qilaman rabbim munosabatlarini yangidan tiklagin rizq rozilarini berib turgin gunohga qul bo'lib yashayotganlar sening qudratli qo'llaring ostida o'zlarini past olib huzuringa kelsinlar kechirimingga ega bo'lsinlar har kim tortayotgan og'ir yukini sen bilan birga tortsin qora kunlarini zorlanib emas shukrona bilan o'tishiga marhamatlagin deb duo qilaman seni tanimaydiganlar uchun gunoh ichida yashab azoblanib yurganlar uchun ibodat qilaman ularni gunohdan jahannam olovidan hozirning o'zida qutqargin va ularga yuqoridan barcha marhamatlaringni yog'dirgin abadiy hayot hadiyasini, ne'matini bergin hozir meni tinglayotgan barchaning uyiga najot kelsin gunohlaridan ozod bo'lsinlar deb iso masih nomi bilan iltijo qilaman Amin.